Hozir ne ko'z bilan ko'ringki, har qanday ahl bidatdan sifat topasiz. Bir aytayapti, yonimda bo'lsa bir kalla qo'yardim deydi. Birini ko'ryapsiz, yonidagi odamga, unga savol ko'rib kelgan odamga jag'dan bir mush tushiryapti. Yana bir aytadi chiqib, agar qaysing yana meni toifamga til tegirsang, mendan yaxshilik kutma. Senga 10 karra qilib qaytaraman deyapti. Ibn Qoyyim rahimahulloh shuning uchun aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sunnatlarini ummatga yetkazish, mana shunaqangi azoblarga sabr qilib, bu dushmanni bo'yniga nayza tiqishdan ko'ra yaxshiroq ish deganlar. Shaxsingizga qilingan yomonlikni kechiring. Lekin diningizga qilingan yomonlikni unda o'zicha rahmlilik, hikmatlilik qilmang. Unda halimlikdan vasxonlik qilmang. Lekin hozir ne ko'z bilan ko'ringki, bu adashganlar aksini qiladi. Agar uni shaxsiga til tegirib qo'ysangiz, tilingni kesaman deydi. Lekin dinga til tegirilsa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam so'kilinsa, islom mazhara qilinsa, ular sizga halimlikdan, bosiqlikdan vasxonlik qiladi. Mana bunaqangi chiroyli yo'l bilan daf qil degan oyatlar ko'zga ko'rinib ketadi ular. Mana shu insonning adashganligini alomati. Alloh aytadiki, "Va la tastavil hasanatu va as-sayyi'a idfa billati hiya ahsan." فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ yaxshilik bilan yomonlik hech qachon barobar bo'lmaydi. Chiroyli yo'l bilan daf qiling. Ya'ni yomonlik qilgan odam. Qarabsizki, siz bilan uning o'rtasida bir adovat bo'lgan kishi valiyun hamimga aylanib qoladi sizga. Ya'ni qalin do'st degani valiyun hamim. Vali do'st, hamim degani yaqin qizg'in do'st degani. Mana bu odamzodni yaratgan Allohning tashxisi odamzodga qarang. Va Allohni ta'rifi. Qalblar ikkita barmog'ini qo'lda bo'lgan Allohni ta'rifiki aytayapti sizga qarang, hammaga. Bir odam senga yomonlik qilsa, chiroyli yo'l bilan daf qilgin. Shunday qarabsanki, qalbini o'zgartirib qo'yaman senga deyapti Alloh. Qalblar Allohning ikki barmog'ining orasida. Sen bilan o'rtasida adovat bo'lib yotgan odam shunday qalin do'stga aylanib qoladi senga. Chiroyli yo'l bilan daf qildi. Mana shu ham da'vatchining sifati. Hech qachon u odamlar bilan hali yoqlashib ketmaydi da'vatchi odam. Mush tushirib odamlarga. Hozir ne ko'z bilan ko'ringki, har qanday ahl bidatdan sifat topasiz. Bir aytayapti, yonimda bo'lsa bir kalla qo'yardim deydi. Birini ko'ryapsiz, yonidagi odamga, unga savol ko'rib kelgan odamga jag'dan bir mush tushiryapti. Yana bir aytadi chiqib, agar qaysing yana meni toifamga til tegirsang, mendan yaxshilik kutma. Senga 10 karra qilib qaytaraman deyapti. Shunaqa bo'lamdi da'vatchining sifati. U xizbiy bo'ladimi, ash'ariy bo'ladimi, maturidiy bo'ladimi? Har qanday ahli bidatni qarang, ana shu sifat topilmaydi ularda. Bir kalla qo'yadi, yonida unga savol so'ragan odamga yoki u bilan bir bahs qilayotgan odamga, biri mush tushirib qoladi, biri aytadiki, menga bitta johillik qilsang, senga 10 ta qilib qaytaraman deydi. Arablarda bir shoir aytadi, bir johilroq shoir bo'lgan deydi. O'sha shoir aytar ekan arablarda. La yajhalanna alayna ahadun فَنَجْهَلْ عَلَيْهِ فَوْقَ جَهْلِ الْجَهِلِينَ Bizga biror kishi johillik qila ko'rmasin, biz unga johillarning johilligini qilib qo'yamiz keyin. Nikus bilan ko'ring, hozir da'vatchiman degan bir ba'zilarda ana shu qissa topiladi. Menga deydi, bitta shunday gapirgin, seni deydi, keyin tinch qo'ymayman, meni yaxshilik kutma deydi. Shunaqa bo'lar ekan da'vatchi odam. Alloh aytayaptiki, yaxshilik bilan da'vat qiladi, yaxshilik bilan daf qiladi deyapti da'vatchi odam. Hech qachon yaxshilik bilan yomonlik barobar bo'lmaydi. Ya'ni yomonlik bilan yomonlikni daf qilish hech qachon teng bo'lmaydi. Yomonlikni yaxshilik bilan daf qilishga. O'zimizda bir chiroyli maqol bor o'zbek tilida. Yaxshi gap bilan ilon inidan chiqar, yomon gap bilan qilich qinidan chiqar deydi. To'g'ri gap bu. Bir odam shunday pishqirib sizga kelayotgan joyida shunday kulib, assalomu alaykum kutib olib, shunday muomalasini qilib jo'natib yuboring, o'pkasidan shunday bosilib, xovri chiqib, dami chiqib shunday bosilib xursand bo'lib ketadi. Yoqalasangiz nima bo'ladi? Hech narsa bo'lmaydi. Siz ham kalta yeysiz, u ham kalta yeydi. Ha, shu bilan baribir oxirida ketasiz. Ko'pincha shayton odamni shunaqa paytda aytadiki, qo'rqoqlik qilgandek bo'lib qolasan deydi. Bu qo'rqoqlik emas, bu hikmat bu. Alloh Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga buyuryapti. Hech qachon bu qo'rqoqlik emas. Chiroyli yo'l bilan odam bir odamni daf qilib yuborish. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunaqa aytdilar. Arobiylar kelib yoqalaridan tortib, otangni puli emas ber desa, kulib pulini berib yuborardilar. Hech qanday haqqi yo'q bo'lsa ham. Va hozir yana shunaqangi bir ayblardan biri ko'plarda
savol so'ragan odamni qopib berish, uni mana so'kib berish, dalil so'rasa so'kib berish, bu ham har doim ahli bidatlarda topiladi. Ha, johil bo'lsa Alloh aytayaptiki, yaxshi yo'l bilan daf qilinadi deyapti, yomonlikni. Bu Allohga yo'liga da'vat qilish va mana shunaqangi johillarga sabr qilish qadimdan ulamolar sifati. Buni haqiqiy ulamolar qo'shtinochidagi emas. Haqiqiy ulamolargina qila oladilar. Ibn Qoyyim rahimahulloh shuning uchun ham aytadilar: "Tablighu sunanihi sallallohu alayhi vasallam ila al-umma afzal min tablighi siham ila nuhuril adu. Fa inna tablighi siham yaf'aluhu kaseerun minan nas wa tablighu sunanihi la yaqumu bihi illa warasatul anbiya." Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sunnatlarini ummatga yetkazish, mana shunaqangi ozorlarga sabr qilib, bu dushmanni bo'yniga nayza tiqishdan ko'ra yaxshiroq ish deganlar. Sababi dushmanni bo'yniga nayza tiqishlikni uni hamma odam qila oladi deganlar. Lekin mana bunaqangi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sunnatini tiqishlikni esa hamma odam qila olmaydi. Uni xos odamlar, payg'ambarlarning merosxo'rlarigina qiladi. Va ummatdagi ularning xalifalarigina qiladi deganlar. Umar roziyallohu anhuning bir xutbalari bor. Xutbalari Umar roziyallohu anhuga nisbat berilgan. O'shanda aytganlar: "Har bir avlod ichida Alloh bandalarga shunday ulamolarni chiqarib qo'yadi. Payg'ambarlardan uzilish zamonlarida, ya'ni odamlar payg'ambarlarni unutgan zamonlarda ahli ilmlarni chiqaradi. Ular adashganlarni to'g'ri yo'lga boshlaydilar. Ularni ozorlariga sabr qiladilar." Mana bizda hozir mana shu aytayotgan gaplarimizga tegishlik nuqtasi. Payg'ambarni meros xori bo'lgan ulamolarni aytayaptilarki, ular odamlarni ozoriga sabr qiladilar. Shunga qaramay, ozor berishiga qaramay, ularga Allohning kitobini ko'rsatadilar. Ko'zi ko'rlarga Allohning kitobini ko'rsatadilar. Iblis qatl qilgan qancha odamlarni tiriltiradilar. Qo'l siltib ketmaydi ya'ni. Qancha adashganlarni to'g'ri yo'lga boshlaydilar. Shu yo'lda qonlarini sarflaydilar, mollarini sarflaydilar, odamzod halok bo'lmasin deb. Odamzodga ularning ta'siri qanday go'zal, ammo odamzodning ularga yomonligi ta'siri esa qanday qabih deganlar. Ya'ni ular odamlarga qanday yaxshilik qiladi, odamlar bo'lsa ularga qanday yomonliklar qiladi. Odamzod tinmay ularga zamonlar osha g'olib keladi. Ya'ni tinmay ularga azob berib keladi. Zulm qilib keladi. To bugun kunimizgacha deganlar. Ularni odamzod unutgan bo'lsa-da, Robbing unutmagan, Robbing unutuvchi emas. Alloh ularning qissalarini zamonlar osha ibrat qiladi. Ularning eng go'zal maqolalarini zamonlar osha Alloh tarixda qoldiradi. Shuning uchun sen ularga ilakishlikdan hech nuqsonga yo'l qo'ymagin. Garchi odamlar ularni xorlasa-da, ular manzilati oliy zotlardir deganlar. Ana shu Allohga da'vat qilish bo'ladi. Bu johillarga ta'lim berish bilan, g'ofillarga mavoiza qilish bilan, ahli botilga kurashish bilan, raddiya qilish bilan va go'zal xulq bilan mana. Quruq gap emas da'vat. Go'zal xulq bilan Allohga chaqiriladi. Mana Alloh aytayaptiki, "Idfa billati hi ahsan", eng chiroyli yo'l bilan daf qil. Daf qilganda ham 3 xil ko'rinish bor daf qilishlikda. Yomonlikni yomonlik bilan daf qilish bor. Bu ahmoqlar ishi. Illo bir istisnoiy o'rinlarda uni aytamiz hozir. Joiz bo'ladi yomonlikni yomonlik bilan daf qilish. Ikkinchisi yomonlikni yaxshilik bilan daf qilish. Bu o'rtacha mu'minlarning ishi. Uchinchisi yomonlikni eng yaxshi yo'l bilan daf qilish. Bu eng oliy darajadagi da'vatchi mu'minlarning ishi. Alloh shunchaki yaxshilik bilan daf qildimadi. Hiya ahsan, eng yaxshi yo'l bilan daf qildi dedi. Eng yaxshi yo'l bilan. Buni misolini haqiqatan ulamolardan ko'rasiz, sahobalardan qarasangiz ko'rasiz. Payg'ambar alayhisolamning sifatlari avvalo o'tgan kitoblarda Tavrotda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sifatlari aytilgan. La yadfa'u bis-sayyi'ati sayyi'a, walakin ya'fu va yasfah. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sifatlarida aytiladi, u kishi yomonlikni yomonlik bilan daf qilmaydilar, af etadilar, kechiradilar. Shabiy rahmuhulloh va Abu Bakr radhiyallohu anhu nisbat beriladi bu gap. Bir kishilar ularni shunday haqorat qilganda aytgan ekanlar: In kuntu kama taqul ghafarallahu li va in lam akun kama taqul ghafarallahu lak. Bir odam ularni so'kkanda Shabiy rahmuhulloh va Abu Bakr radhiyallohu anhu nisbat berilgan aytilganlar: Agar sen aytayotgandek bo'lsam, men yomon odam bo'lsam, Alloh meni kechirsin deganlar. Agar sen aytayotgandek bo'lmasam, tuhmat qilayotgan bo'lsang, Alloh seni kechirsin deganlar. Mana shu billati hiya ahsan, eng chiroyli yo'l bilan daf qilish degan. Ya'ni hech qanaqangi qarang, gapirishiga imkon qoldirmaganlar ana odamni. Yomon odam debsanmi meni? Ha. Yomon odam bo'lsam Alloh meni kechirsin. Yomon odam bo'lmasam seni kechirsin deyaptilar.
Allah sen cezayın bilsin deseler bulardık. Yok, keçirsin seni diyorlar. Şimdi bu ayetini İbn-i Cevzi rahmetullah, İmam Kurtubi rahmetullah, bir kança ulamalarda nakıl kılıp etkiler ki, yamanlik de yaşlı iplen daf kıl degen ayetini menzuh degenler. Kılıç ayeti bilen. Çünkü hakikaten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Medine'de hayatlarına karesek, Yahudiler yamanlik kıyanda külp kuyurmadılar, öldürdüler hemmesini, sakalı çıkkanını. Ayollarını çoru kıldılar. Ve başka cenglerde kafirlerde keçir var, vurmadılar yamanlik kısa. Öldürdüler, cihat kıldılar. Bu ayette bir kança ulamalarda nakıl kılıp menzuh degenler. Ama başka ulamalar menzuh olmaz degen. Tuğrusuyam şu, menzuh demeyelik bunu belki avlaviyyatki karab amal kılınadı desek torra bulan. Nima degan avlaviyyatki karab? Agar bir ahmadı, yani sizge zulüm kıygen bir zalimini keçirip koyuş agar onu yine de zulmünü aşırı etken bulsa keçirilmeydi bunu. Bir adabın bir koyulunadı. Agar onu keçiriş islah kısa keçirilinadı. Adamıge karab kılınadı bu iş. Yok ki yine bir manada etsek bu ham bir tafsir. Şahsinizge kılıngan yamanlıydı keçirin. Lekin dininizge kılıngan yamanlıydı onda uzunca rahimlilik, hikmetlilik kımayın. Onda halimlilikden vasfanlik kımayın. Şunarlıyım mı? Lekin hazır ne kuz bulan kurin ki bu adaşkenler aksini kıladı. Bana salam bulalar mesela. Agar onu şahsige tıltıgırı koysa yetkiliğini kesemez miydi? Birden kelteyi bulan, birden de cahin sindiremedi, müştolaydı. Onu şahsige agar tıltıgırı koysayız, onaksige tıltıgırı koysayız. Yok ki bir kelle koysam deydi. Şahsige tıltıgırsayız. Lekin dinge tıltıgırılsa, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sökülünse, İslam mezhara kılınsa, ular sizga halimlikdan, bosiqlikdan vasxonlik qiladi. Mana bunaqangi chiroylik yo'l bilan daf qil degan oyatlar ko'zga ko'rinib ketadi ular. Mana shu insonning adashganligini alomati. Aslida esa inson aksi bo'lar ekan. Shaxsiga qilingan yomonlikda chiroylik qilib daf qilib qo'yadi kulib. Agar dinga yomonlik qilinsa, unda jahli qo'ziydi. Mana shu oyatni yechimi birda mansub deyishga ham hojat qolmaydi oyatni. Albatta bu ish qiyin endi. Ana shu paytda insonga kelib shayton gijgijlaydi odam zotni. Sen qo'rqoq bo'lib qolasan hozir bu ishing bilan. Javob qaytar, raddiya qil deydi. Yaxshilikka yaxshilik bilan qilish degan gaplar hamma vaqtda to'g'ri emas deb odamni shayton gijgijlaveradi. Ana shunda endi nima qilish kerak? Shaytonni qanday daf qilishlikni Alloh o'rgatadi. Voy mayanzag'onnaki min shaytoni nazg'un fasta'iz billah. Agar shaytondan biror bir turtki sizni turtkilasa, ana shu paytda qitiqlasa shayton sizni, ya'ni nazg' degan turtish degani. Ya'ni javob qaytar, urush. Sen hozir qo'rqoq bo'lib qolasan deb shayton turtaversa seni. Fastaid billah, auz billah de. Allohdan panoh so'ra shaytonni bunaqangi turtkilashligidan. Innahu huvas samiul alim. Albatta bu Alloh o'zi eshituvchi va biluvchidir. Kun musliman wa kafaka bainan nas faqra. Kun musliman wa kafaka 'inda Allohi faqra. Kun musliman وكفاك بين الناس فضراكم.